qani bismilloh rahmon rahim assalomu alaykum hurmatli obunachilar har doimgidek azg'on malibu bir avtomobillardan ko'rsatuvchi degan insonlar uchun akalar namangan avtomobil bozori malibu bir ikkilarni portlatishda davom ettiramiz tadishgani qilib turing jigar 1 millionga ozgina qoldi akalar 961 mingta bo'ldik bu degani bizga yana 39 mingta inson kerak akalar obuna bo'lmagan tanishlaringizga videoni jo'natib qo'yasizlar kommentariyada asmon gazini bosibki shu yerdamiz desangni sizlar uchun arzondan ko'rsatishda davom etaveramiz o'zimizni podpichkalardan akalar malibu bir avtomobilni uka 10 ming dollarga bo'lsa berib yuboramiz deyishdi ozmi oz yetmasa nasiyasiga ham yo'l qo'yib berib yuborasiz akalar xullas bir 1.5 ming so'mni bersangiz nasiyasi yo'q degan gaplashsa bo'ladi har doimdek podeshkani qilib tursangiz bo'ldi ho'p akalar ko'p gapirmayman malibu bir avtomobili puliga stoit bo'lsa lak bosib qo'yasizlar akalar 10 ming dollarga bo'lsa azxon mana meni ursin deyishdi ho'p tomlarini akalar restavratsiya qilingan qoraytirgansiz aka o'zingiz tomlarni qoraytirib и vostren diskalarni manimcha 20 razmerda akalar r 20 razmerda diskalargacha taqilgan do'stlar ho'p bu avtomobil akalar eksport bo'lgan variant 1 yevro avtomat korobka do'stlar luklari bo'lmaydi tomlarini alikantara qilib chiroyli qilib qo'yishgan do'stlar chexol pexol degandek hamma yo'g'i bo'ldi aka qancha yurdi moshina 200 ming 200 ming kilometr bo'ldilar akalar probeg 200 ming lekin moshinani sostenasi o'ta аккуратный turibdi ko'rayotgan bo'lsanglar ho'p kraskasi aka nechi foiz bor deylik aka 3 ta detalda bor qayer qayerda 2 ta krilo 1 ta eshikda 2 ta o'g'li krilo qaysi eshigi bu tomon eshigida sof savdo halol savdo do'stlar siz haliyam semirolmasdan har kuni siqilyapsizmi yoki semiz akalarimiz ozolmasdan diqqat bo'lyapsizmi buni yechimi hammasi oddiy sochi to'kilgan soqoli chiqmayotgan akalarimiz uchun ham eng zo'r mahsulotlar hammasi sof savdo kompaniyasi do'stlar qolaversa sizda urolog yoki ginekolog muammolar bo'lsa ham barchasiga sof savdoda davo bor do'stlar akalar pochkangizda og'riq bo'ladimi shamollashingiz bo'ladimi anchadan beri turmushlarida farzand kutayotgan akalarimizga ham hammasiga do'stlar sof savdo kompaniyasidan eng arzon mahsulotlarni xarid qilib olishingiz mumkin bo'ladi avtoolam kanalidan seni har doimgidek sizlar uchun chegirma bor ho'p akalar avtomobilni kraskasini tushuntirdilar 2 ta old eshigida и mana shu krilovka kraskasi bor deyishdi boshqa hamma yo'g'i toza shpaklovkalari yo'q aka ho'p shpaklovkalari yo'q deyishyapti lekin diski yomon ham yarashib qo'ygan akalar borib ho'p gazi ham bormi aka propan propan gazi ham bor mashalloh ho'p zo'r oldini ochib qo'yamiz kubrik pubriklarni solib akalar chiroyli mehr berilgan do'stlar yaxshi aka bir 1.5 ming so'mni bersa 5.5 6 ming so'mni bersa 1-2 oyga ozmoz yo'l qo'yib beraverasizmi qo'yib beramiz bo'laveradi 90 talik a 90 talik propan sir bo'lmasa qancha yuradi aka shu bilan 800 kilometr yuradi aka 800 kilometr eh akalar bitta to'ldirasizlar 800 kilometr masofani bosib o'taveradi iya gap yo'q akechi lak bosadigan podpichkalardan 5 ta shang ismingiz nima akmaljon akmaljon bugun kechqurun akmaljon man deb kommentariy yozasiz ho'p gap yo'q ho'p mana mana joyda akalar diskani o'sha ajinasi o'g'ilchami bu kupea yoki ho'p 10 ming dollar 10 ming dollar mani tomondan podpichkalar yo bismilloh ho'p akalar 4-pakelini propan gazi ham bor 2 tor atmosferli motor motor расходlari yo'q aka hamma yo'g'i bo'lgan bo'ldi yopib qo'yavering ho'p naqdga 10 ming dollar bo'ldi telefon raqamingiz aka 93lik 684 684 74 44 74 44 do'stlar bosing egasiga nasiya savdosini ham gaplashdik xullas bu yog'i yana davom etaveradi ko'rayotgan bo'lsanglar captivalar ham bozorda to'lib ketgan odamlar ham egalari ham kimga sotishga hayron to'g'risi obunachilar malibu qatorlarda yuruvdim podpichkalar bilan ko'rishib qoldim bitta ham emas bir 7 tami 8 ta obunachilar bilan ko'rishib qoldik aka oshna oqanlarga salom tabriklar bo'lsa obunalar bo'lmagan insonlarga aka shuni jo'natib qo'yaverasizlar yo'llab olasizlar dilshodga salom sherigimiz borda bitta gap yo'q aka joningdan omonmisiz laki bo'lib turing aka gap yo'q boringlarga shukur podpichkalar ho'p akalarni endi davom ettiraveramiz obunachilar davom ettiramiz malibu avtomobilni 46 ming kilometr yurgani bor bitta ko'ringlar kraskasini toza deyishyapti chiqib qolgan пятносiga aka 5-5 o'tib beraman deyishyaptida nima deysiz hamma joyda podpichkalar so'rashib qo'yamiz yaxshi kunlarga aka charchamayapsizmi qandaysiz ranjaninglar sog' bo'lsin ho'p moshina toza azizbek aka пятносi ham yo'q a
bir tomchi petnosi ham yo'q akalar. Zavodda kraska bo'lgan bu ichi. Lekin mashinani qarang akalar. To'g'risi chetdan bitta tomosha qilsangiz, havasingiz keladi avtomobilga. Ko'chalari ham o'ta akkuratni turibdi. 45 000 km yurdi avtomobil. 3-chi paysa do'stlar, avtomat korobka lyuk-lyuk ko'rayotganingizdek, sidini pamyatlari i ligrovkalari hamma yo'llari o'tdi, dijilt ishlar do'stlar. Xo'p, qolmishiga akalar Propan gaz o'rnatganmiz deyapti. 4ta kumxos solus koreyski balondan taqib bo'lgan do'stlar. Daji bamferlarda ham yo'q. Xo'p, 2 tur atmosferli motor do'stlar, pakelini propan gaz o'rnagan, oldilari hamma yo'qlari do'stlar kulish demagan. O'tdi idealni holatda. Xo'p, bunga ham telefon raqam akalar o'sha 90lik 215 1005 bemalol mana shu raqamga aloqaga chiqib olasizlar. Xullas, gaplashiladigan joylari bor. Tikovdan kattaroq, akalar Matiz bilan Dashi sastanasi bir xil bo'lgan, Changan BMW avtomobili bor. Yili nechchi dedingiz, aka? 2023. Xo'p, 2023 yil. Sparkdan kattaroqmi? Sparkdan kattami? Aha. Akalar to'liqonli elektromobil ko'rayotganingizdek, 300 km yurdi dedingiz, aka? Bemalol 300. Bemalol 320 km bergan, 20 km ostatkasi bilan akalar shunaqa yuryapti. Xo'p, 23. Akalar salonni qarang, lekin akalar Sparkdan ancha komfort. Salonni o'zida 14,5 ming turadimi? Oke, salonni o'zida 230 million. 230 million so'm. Mana shunaqa 4-inch pozitsiyasi 230 million. E, gap yo'q akalar. Hozir siz nech pulga beraman deyapsiz aka buni? 10,5 ming jicha yo'l qo'yib beraman. Kami bor. 23-yil yurgani qancha bo'ldi? 42 ming bo'ldi. Zo'r. Gap yo'q akalar. 42 ming kilometr yurgani mana 10500 dollardan tushib beramiz deyapti. Kraskalari top-toza. Top-toza. 10 mingga bo'lsa bera olasizmi? Gaplashamiz, o'qitamiz. Kelishamiz, ha? Zaryadniklarni berasizmi? Ha, beraman. Xo'p, akalar, zaryadniklar beradi. Uyda necha soatda to'ladi, aka? Uyda 80%gacha bir 7 soatlarda to'ladi. 7 soatda to'ladi. Qancha? 15 ming 16 ming atrofida to'ladi, ha? 11 ming so'm pul ketadi. 11 ming so'm. Gap yo'q. Akalar, 11 ming so'mga mana 300 km yura oladigan joy, akalar, ko'rayotganmiz seni. Xullas, o'zi zavodskoy yumshoq bo'ladi. Bo'ldi. Telefon raqamingizni aytib olasizmi? 99li. Xo'p, 281 55 55. Akalar, davom etamiz. Bugun mali uylarni mazza qilib tomosha qilasizlarmi? Baribir nimasi bo'ladi? Mali uyga ham hurmati boshqacha do'stlar. Bu akalar Malibu 2.4 atmosferligi do'stlar. Premier qilib bo'lgan, ha, pola? Premier qilib bo'lgan tayyordan. Yili 19mi? 19. Xo'p bo'ladi. 2019-yil. Kraska? Kraska top-toza. Top-toza. Petnolarichi? Petnolar yo'q. Petnogi yo'q. Xo'p bo'ladi. Akalar, petno-metno hech narsasi yo'q. 4ta yangi bo'lovlarni ham to'plashgan. Yurgani qancha bo'ldi, pola buni? 93 ming bo'ldi. 93 ming kilometr, ha? Xo'p bo'ladi. Akalar, 93 ming km yurdi, ko'rayotganmiz seni. Xo'p, 93 ming. Bo'ldi. Yon endi. Pulni nechta bilyapmiz? 21 300 kam bor. 21 ming dollar kami bor. Mana-mana tushib beramiz. Xo'p. 21 ming dollar kami bor, kelishladi. Hamma narsalar xullas joyida. Joyida, tayyor. Bozor nechta pul qildi, polapon? Xo'p, bozor hali qilishmaydi, birinchi savdosiz. Hali savdo bo'lgani yo'q. Namanganliklarga, buni misoljonga pul yetmaydi, boshqalarga. Xo'p. O'zini bank savdosi ham bor. Hali to'lab yuraveraman degan odamlar bo'lsa, ag'am bo'laradi. Telefon qilsa, ag'am kelaveramiz. Bo'ldi. Xullas, gaplashsa bo'ladigan joylari bor. Xo'p. Akalar, ko'pchilik yaxshi ko'radigan 2.4 atmosferli motor, 80 ham qo'yaverasizlar, propan ham bosaverasizlar, metan ham bosaverasizlar, xullas yuraverasizlar akalar. Masa qilasizlar, injiq motor emas do'stlar. Bo'ldi. 21200. Kami bor, kelishlar. Endi mana bu yerda akalar, Captiva kimgadir obunachilarimizga o'sha nasib qilib qoladi, do'stlar, ko'rayotganmiz seni. Yil nechchi edi? Yil 15. 15-yil. 118 ming yurgan. Kraskalar toza. Bitta detalni chiqib qolsa 2 ming dollardan o'tib beraveramiz. Shuni 5 ming qo'raqo. 5 ming dollardan zavoddan tashqari sotilgan kraskasiga o'tib berilaveradi akalar. Xullas, 15-yil Captiva 3. Yangi yumshoqroq bo'lgan. 4ta yangi yumshoqroqligicha taqib bo'lgan. Xullas, akalar, bosa olasizlarmi? Aloqaga chiqib qo'yiladigan joylari bor.
ikkalasiga ham 10 ming, 10 mingdan yetib tursa, 1-2 oy nasiya savdoga. O'zaro nasiya savdo. Akalar, nasiya savdodan sizlarga tushuntirayotganimizda 10 mingni berasizlar. Qo'shimchasi bor, misol uchun, mali bu 21 ming bo'ladigan bo'lsa, yana sizlarda 11 ming dollar razinsiz qolsa, o'zaro 2 oy ichiga pul to'lashga gaplashib olsangiz nima bo'ladi? Yaxshi. Telefon raqam 97-212-312. Akalar, ko'ringlar-chi, bitta akamiz Azxon Monza deb yurib so'rayveradi. Mana o'zimiz bitta bratdan akalar bitta idealingiz chiqib qoldi. Круговой тонировки, Азхон диске 4 та юмшоқ болган. Хуллас, ҳамаго уни қараганмиз дейди. Шум изоляция. Шумка ҳам бўлган, а, окей. Илини чиди? Гербли лавой, шум изоляция. Оёқда 1400 долларлик диске балон қўйилган, мана 1400. Диске ўзи 1400 қўйилган балон билан. Акалар, зетун юмшоқ болган. Гербли лавой. Круговой тонировки. Хуллас, машина 1-3 турбина вариантлиги, дўстлар, кўрётганингиздек. Юргани 20 000. 20 000 километр юрди. Gap yo'q. Xarajat qilib bo'lgan ekan, aka, mashinaga. Xarajat qilingan. Bo'ldi. Pulini nech pul deymiz? 2 000 oshiqroq navorati bor. Narxini? Narxini 18700, ozgina kelishtirib beramiz. O'tib berasiz. Akala 18700 dollar tushib berishadi. Bu 1.5 motor emas, 1.3 turbinasi. 1.3 turbinadan, ha? Atmosferni emas, akala 1.3 turbina motorligidan. Tayyor ekan, akala. Diski, balon, shunka. Xullas, polni ishdi shunkasi bo'lgan akala. Mana Monza so'ragan akalarga jo'natib qo'ysizlar. Tayyor Navorotlar endi olgandan keyin Gentran zingari xarajat qilib o'tirmaysizlar. Gentran ham 17 bo'lyapti, aka. 17 bo'lyapti, 17200 bo'lyapti. Gentrani ozgina puliga qo'shsa Monza. Mana Monza bo'lsa so'rasizlar. Akalar cruise kontrollari bor. Xullas, mashina komfort do'stlar ko'rayotganingizdek. Hamma xarajati bo'lgan. Xo'p, motorni ochib qo'yamiz. Gap yo'q. Kirilu kaputlargacha shumaljasi bo'lgan. Ko'taring. Assalomu alaykum. Mana patichkalar to'g'ri chiqdi. Rossiyadagilarga salom hammaga. Aziz xonni ko'ringlar. Like bosinglar. Bostiringlar kindi. Xo'p bo'lar. Bo'ldi aka, xo'p. Akalar, 1.3 turbina dvigateliga mana ko'rayotganingizdek, benzin rasxoti ham shu tikon rasxotini qiladigan mana shu bo'ladi. Akalar, 6 ta ichyaptimi? 6 ta, 7 ta ichyapti. 6 ta, 7 ta shunaqa ichyapti do'stlar. Kraskasi 100% toza do'stlar. Aka, mana bu nomerni ham ko'rib qoldim. Pitovkada ham yurib turaveradi deysizda. Xohlasa yursin, xohlasa сразу оформление qilsin. Bizga qizig'i yo'q. Bosh farqi yo'q. Ozmoz yetmasa nima qilamiz, aka? Kelishamiz. Pachka berib tursa 1-2 oyda bersa bo'ladimi? Kelishamiz. Bo'l. Telefon raqamingiz? 97-lik. 97-lik? 257 25 25. Akalar, ko'rinmasa qiladigandan bor bitta. Bir qo'lda shalomlanchi. Bitta qo'lda haydalgan, aka? Bo'ldi, akalar, bitta qo'lda haydalgan 2013-14mi? 13. 2013 yil Malibu 1. Akalar, ikkinchi paysi lukligidan ko'rayotganingizdek, menimcha yurgani ham kamroq shkili, aka buni. Yurgan 99 000. 99 000. 100 000 ga yetib borib qoldi, akalar. Lekin mashina toza deyshapti. Bitta krilosida bor dedingizmi? Ashraqdan pastda. Akalar, bitta krilosida bor mashina. Ideal ni holatda. O mashalloh, akalar. Mana qarayinglar. 99307 km yurdi. Kurs kontrollari ishlaydi. Sidinalar akkuratni turibdi do'stlar. Qirilib, chizilib ketgan joylari yo'q. Avtomatik sistemasi 6 talik mexanik korobka do'stlar. Gap yo'q lekin. Ko'rik-porik hamma yo'q bo'lgan. Michelin balonlar. Michelin balon. 3-chi paysan diskasimi? Akalar, 4 ta Michelin yangi qimmat balon taqib qo'yishdi. Gap yo'q. Xo'p. 2 tur o'sha atmosferli motor akalar ko'rayotganingizdek, benzinmi bu? Benzin, benzin, gazdan nima gap? Hali benzinda avtomobil akalar bitta qo'lda haydalgan ko'rayotganingizdek. Pulini nech pul deymiz, aka? 13 ming o'tib beramiz. 13 mingga tushib berasiz. Xo'p bo'ladi, akalar. 13 ming dollar kami bor, kelishiladi. Ozmozini bersa nasiya savdosi-chi, aka? Kelishamiz, kelishamiz. Gaplashamiz. Akalar, bir yarim yotisini bersangiz, aka bilan o'zaro 1-2 oyga nasiya savdoga gaplashsangiz bo'ladi. Telefon raqamingiz 93-lik. 188. 188. 70-00. Bo'lsin egasiga akalar. Akalar, Spark bo'lsa Sparkda. Sizlar maza qilib ko'rsangiz bo'ldi. Spark ish qo'zlar, agar video roliklar yo'qayotgan bo'lsa, layklarni bosib turasizlar, akalar. Keyingi bozordan mayli, agar 5 ming talak yig'adigan bo'lsa, akalar, Sparklarni bo'lini bitta qismiga qo'shib ketaman do'stlar. Xo'p, 2018-yil ikkinchi paysi avtomobil egasini o'zining nomida, mana akam o'zining nomida deyaptilar. Kraskalari bormi aka buni? Kraskasi top toza aka. Toza? Toza. Pitno metnosi ham yo'q. Yo'q, pitno bitta ikkita mayda chudasi bor, aytib etdi. Riktovka. Ha, xo'p bo'ladi.
Xullas, akala mashina chiroyli minishgan ekan, ko'rayotgan bo'lsangiz. Gazlari ham bor, katta motor, ABS, konditsioner, gidravlika ham yo'q bu. Motor hadi bor, xarajati yo'q aka. Yo'q, xarajati yo'q. Xo'p bo'ladi. Qancha yurdingiz aka bunda? 167 000 yurilgan. 167 000? Aha. Chexol-pexol qilingan do'stlar, mexanika va monitorlargacha qo'yib qo'yilgan. 167 000 km uzun yurgan deyshapti akala, ko'rayotgan bo'lsangiz. Oyoqdagi lelolim ko'rik, chexol-pexol ham yo'q bo'lgan. Pulchi aka. Pulmi? Pul 7.5 tushib beramiz. Yulida aytaver aka. 65 tali gazi ham bor, balans to farlagacha qo'yilgan. 7.5 ming dollar tushib beramiz deyapti. Bo'ladigan necha aka? Bo'ladigan 72 qilib beramiz. 72. 7200 dollar bo'lsa beramiz deydi. Endi yana gaplashsangiz bo'ladi. Telefon raqamingiz 94lik 600 6027. Akala, mayli, bu ikki avtomobillardan ham aralashtirib sumka qilaylik. Endi niyatni xolis qilgan insonlar bordi. Alhol pulimiz ozgina qoldi, yetishiga aka, bitta bosaveramiz degan insonlar uchun egalaridan bo'ladi. O'zingiz qayerdan yurgan mashina aka? Yo, bitta akamizniki. Akangizniki. Xo'p bo'ladi. 2020-yil. Akala, mana joyda ma'lumotlari bor ekan. 85 000 km yurgan, ko'rayotgan bo'lsangiz, kraska stop toza. I telefon raqamlari ham shu ishlar yuradi aka. Albatta. Xo'p bo'ladi. 64-34 telefon raqamlariga ham aloqa qilsangiz bo'ladi. Narxi akala 21 ming dollar tushib beramiz deyapti. Aka, bizni kanalga nechib qo'yamiz? Yo, bozorga ham shu narxmi? Aka, sizga yengilroq qilib beramiz kanalga. Yo'lida qilib berasan? 20.5 ming o'tib beramiz. 20.5 ming? Xo'p bo'lar. Akala, 20 500 dollar yana tushib yurishadi, kelishiladigan joyi bor. Xo'p, 4 ta akala Bars bo'lolarni taqilgan. 85 ming km yurdi, ko'rayotgan bo'lsangiz. 1.5 turbina motorli akala, material chexol ko'rayotgan bo'lsangiz. Yurgani o'sha 85 000 km bo'ldi. Xo'p, uxlash detallargacha qo'yib qo'yilgan hamma yo'llari do'stlar. Chotki, endi qorasi baribir akala boshqacha rang turadi, bagati turadi. Qarang-a. 2020-yil. Zo'q. 20.5 ming dollar yana kelishladi. Telefon qilib akala naqd pulga ozroq olsangiz bo'ladi. Ko'raveradigan joy. Xo'p. So'rab turibdi-da, baho qilishmaydi. Yo, bismillah rahmon rahim. Xo'p, 1.5 turbina motorli do'stlar. Benzinli avtomobil, propan, marapan hali hech narsasi o'rnatilmagan. Chotki. Savdolashiladigan joy bor. Bir oy, ikki oy nari berdi bir pachkasi bor. Kelishaveramiz aka. Nasiyaga gaplashaveramiz aka. Bo'ldi. Telefon raqamlar do'stlar, shu bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. 4.5 ming puli borgan kelishaveramiz. 4.5 ming puli boriga? Ye, u. Aka, dumalatingiz-ku. Xullas 4.5 ming dollar, 5 ming dollar ham demadilar akala. 4.5 ming dollarga mana bitta Malibu uka akala. Qolganini gaplashsangiz bo'laveradi. Bosingiz gaziga. Akala, davom etamiz. BYD tank avtomobilini sizlarga ko'rsataman. Kimgadir elektromobil yo'qmaydi do'stlar. Kimlagadir dvigatelli avtomobil yo'qmaydi. Mana gibrid variant. 2023 qancha yurgan? 25 000. 25 000 km yurgan avtomobil. Xo'p, do'stlar, salondagi narxi ham shu premierni 40 000, 41 000 atrofida shunaqa turadi. To'shnisi ismida yo'q do'stlar. Xo'p, buni ham 2 xil komplektatsiyasi bor do'stlar. Hozir yangilangan restavratsiyaligida orqa sidinalari kapitansga kelyapti. Bu splashni polni do'stlar. O'sha 7 ta mestaligi. Xo'p, yurgani 23 000 mi shunaqa dedilar, ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar. Sidinalar sovutadi do'stlar. Xullas, monitor ham qarangni kattaligini mazza qilib yuraverasizlar. Bitta polnivak zaryadi bilan, akala, polnivak zaryadi bilan bagajini ochib ketayin. 1200 km masofani bosib o'tadi, aziz xon deyishyapti, ko'rayotgan bo'lsangiz. Lekin bozorda anchagina qulay. Azizbek aka, pulini nech bildingiz buni? 34.5 ming. Tushib berasiz yana. Kelishtirib beraman. 34.5 ming dollar kam bor. Bir 25i boriga oz-moz narsaga ham gaplashib turaveramiz. Xullas, akala, bir 25 ming dollar bersangiz, qolganini nasiya savdo qilib ham gaplashib tursa bo'laveradi. Gibrid ishqi o'zlariga jo'natib qo'yasizlar, bitta polni bak bilan do'stlar 1200 km masofani bosib o'tadi deyishyapti. Xo'p. Xullas, endi yo'lda Malibu so'ragan insonlar premier bor, shuni ham ko'rsatib o'tib ketaman. Azizbek aka, Malibu yilni chiydi? Nega yo'l ochiq boringiz siz? Xo'p, akala, savol qardorlar kelib qoldi. Xo'p, akala, davom etamiz. 2022 46 ming yurgan a? 46 ming yurgan. Kraskasi yo'q-ku buni. Xo'p, toza. Xo'p, akala, broni plyonka. Oldi qismi, oldi murdalari, kapotlari, kirilovlari polnisi broni plyonka deyshapti. Azizbek aka, puli nech pul buni? Pulini 28 000. 28 000 dollar tushib berasa. Xo'p, akala, 28 000 dollar tushib beramiz deyshapti. Kelishiladigan joylari bor. Tonirovka ruxsatnomasi bor deyishdi.
oldini ochib qo'yamiz. 46 ming kilometr yurdi do'stlar. O'sha premier so'ragan tanishlarga jo'natib qo'yamiz akalar. Xo'p, yaxshi. 4 ta yangi yumshoq bololg'acha taqib bo'lgan, kraskasi toza. Chiqib bo'lganiga 5000 dollardan akalar o'tib berishaveradi. Gaplashiladigan joylari bor. Xo'p. Qani, yo bismillah. 2 litrlik akalar turbina motor. Mashina ideal. Xo'p. Akala kimga qiziq bo'lsa 90lik 215 1005 telefon raqamlariga aloqaga chiqib turib, yana o'zimizni gaplashishingiz mumkin. Biz yana davom etaveramiz akala.